Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifehouse kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga uyda va ko'chada kiyishga mos bo'lgan, sarpo uchun ham to'g'ri keladigan chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu liboslar fasonlarini men Instagram sahifalaridan olganman. Liboslar fasonlaridan foydalanib, Kuligul chevartikuvchilarimiz o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar tikib berishlari mumkin. Ushbu videomiz orqali tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini qoldirib boryapman. Ushbu sahifamizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlasangiz, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.